Assalomu alaykum charchaysizlarmi? Kecha bitta holat bo'ldi, nazr bo'yicha. Men shuni uyim misolida sizlarga aytib beraman. Ana to'laqonli qilib tushuntirib beraman. Mani uyim. Mana shipillarni yotibdi. Mana mashtan borsanglar, mani uyim ichkari. Shu uyda men yashayman. Esimni tanigandan beri shu tug'ilganman, shu yashaganman. Inshaalloh Alloh nasib qilsa, Alloh berardan qismasa, shu uy o'rniga bitta yaxshi imorat qilsam, niyat qildim bitta qo'yni nazr qilib so'yishlikka dedim, to'g'rimi? Shu niyat. U nazrni qo'yni so'yaman, o'zimga umuman olib qolmayman, kimgadir tarqatib yuboraman. Iminda muhtoj insonlarga. Kecha bitta holat bo'ldi. Bitta akamizni nazrga niyat qilgan ekanlar. Короче, dardlari bo'lgan. Dardlarini Allohim o'sha forig' bo'lsam, Alloh o'zi oson qilsa, bitta qo'y so'yaman deb niyat qilgan ekanlar. Qo'ylarni so'yib berdi, chiroyli qilib, bizni razillik qildi. Shundoq pulni berdilar, okani yelkalaridan to adarildi. Yelkalaridan to adarildi. Nazrni mohiyatini ko'pchilik bilmaydi-da. Men ham juda zo'r bilmayman. Bilganimcha aytib beraman sizlarga. Nazrni mohiyatini bilmaydi-da. O'g'il operatsiyaga kirib ketsa yo kimdir operatsiyaga kirib ketsa, niyat qiladi-da, operatsiyadan yaxshi o'tsa, uni nazri esdan chiqib ketadi. Nazr qilish kerak bo'lgan narsa. Niyat qildimi, quvorish kerak. So'yish kerak. Okamlardan so'rasam, kecha nima bo'ldi desam, yengil tortdingizmi desam, so'yib, meni pulini berib, yengil tortdim dedilar. Sizlarga maslahat, nimadirga va'da qilsanglar, qana endi holatlari iloji boricha uni uzoqlashtirmasdan qo'ylarni so'yib, nima niyat qilsanglar, qo'y so'yibmi, nima niyat qilgan bo'lsangiz, qo'y so'yasizlarmi, kimgadir pul beraman deb niyat qilgan bo'lsangiz, hammasini qilib yuboringlar. Qana joninglar sog' bo'lsin, ishinglar iloji. Men ham inshaalloh Xudo xolasa yaxshi uy qursam, olsam, yo sotmasam, yo'q qursam, bitta zo'r qo'y so'yib, katta qo'y so'yib, nazr qilib tarqataman. Tan joninglar sog' bo'lsin.